Siz o'ylaysiz, Eronda rejim o'zgarsa va boshqaruv o'zgarsa Yaqin Sharq joyiga keladi deb o'ylaysizmi? Menda nimagadir qarashlar boshqacha. Yo'q. U siz to'g'ri, siz qarashlaringiz chunki bilasizmi? Menda boshqacha fikrda endi hammani o'zini haqiqati bor. Albatta, siz ham o'zingiz fikringizni bildirish kerak, lekin yana bir agarda har doim makon doirasida qaraladi va vaqt doirasida qaraladi. Agarda Erondan keyin boshqa bir narsa o'ylab topiladi-da, baribir Zokir aka. Hozir ko'zingizga Eron yomon ko'ringani bilan boshqa bir davlat bilan ziddiyat yasaladi-da. Endi bilasizmi, mana balki pessimistik qarayotgandirman. Endi mana hozir sanasdan tushuningki, mana hozir baribir hozir uni ham bir ko'rib nima qilish mumkin. Eron ittifoqchisi bo'lgan AQSh 79-yilgacha, to'g'rimi? Pahlaviylar davrida. Ha, Pahlaviylar davrida. O'zi o'shandan keyin boshlangan. O'shandan keyin boshlandi. Ular yaxshi maqsad bilan kelganda hokimiyatga. Amerika, Britaniyani siyosatga qarshi. Chunki ular neft gazni egallagan. Neft kompaniyalarini mahalliylashtirish uchun kelgan. Albatta kelgan. Lekin butun resurslarni e'tibor bering-da. Butun resurslarni mana Saudiya, Birlashgan Arab Amirliklari ma'lumot ko'rish mumkin. 30-40 yil ichida yayimisi 8-10 baravarlab oshgan. Isroil 25 baravar oshgan yayimisi. Ironniki bor 4 baravar, vaholanki 2-3 o'rinda turadi dunyoda. Neft, gaz resurslari bo'yicha. Butun resurslarni urushga tiklagan. Va qanday urushlarga? Proksi urushlarga, yana xalqaro normalarni buzishga. Afsuski bizda boyaga nima deb Eronni beozor qilib ko'rsatyapti. Baraka topib ko'p. Men beozor demagan bo'lardim. Endi sizni aytmayapman. Butun nimada bu o'zini xalqiga zulm qilgan, qanday boqlash mumkin tizimni? O'zini xalqiga minglab odam qirib tashlagan. Endi qarang-da. Xomeyniyni birinchi rahbarini o'rinbosari. 82-yilmi, nechinchi yili qarshi chiqqan. Boyaga o'zi qarshi chiqyapti. Tizimga qarshi chiqyapti. Chunki qamoqda odamlar qirib tashlariga fatvo chiqaryapti. Tasavvur qiling, mana turibdi internetda hammasi. Bu sizlar nima qilmoqsizlar? Butun islomga bu dog' bo'ladi. Butun bir Eron davlatiga, biz siyosatimizga dog' bo'ladi deb o'zini o'rinbosar qarshi chiqqan. Ko'ryapsiz, mana sizga tizimni mazmundan boshlash kerak-da. O'zidan o'zi bu ichki tashqi omilga bog'liq. Yana bir o'zidan o'zi bo'lmaydi bu narsalar. AQShni, Isroilni harbiy zarbalarni oqlab bo'lmaydi, xalqaro normalar buzilishi. Lekin 82-yildan beri boshlab Eron o'sha proksi urush yuritadigan tuzilmalar tuzgan va ularni moliyalashtirgan. Hammasi mana arab davlatlari aytib murojaat qilib, Erondagi tizimni kelishib bo'lmaydi, Erondagi tizim bilan yo'q qilish kerak. Bu taraqqiyotga, rivojlanishga qarshi tizim degan bir nimalar bilan chiqish qilyapti arab davlatlar. Aks hammasi. Jumladan Saudiya ham hammasi. Ko'ryapsizmi? Erondagi bu yana bir Eron davlati boshqa, Erondagi tizim boshqa. Ana o'sha hisobga olishimiz kerak buni. Jamiyat boshqa, davlat boshqa. Davlat boshqa, jamiyat boshqa, millat boshqa. Endi qarang-da. 40 yil bor ekanki, har 2 yil, 3 yilda xalq ko'tarilyapti. Yaxshi bo'lsa kim ko'tariladi? Savol qo'yishimiz kerak emasmi? 40 yil. 40 yildan beri xalq ko'tarilib, bostirib tashlayapti. So'nggi yillarda, so'nggi 5 yilda bir necha marta ko'tarildi. Narxlar necha yuz baravarlab oshib ketdi. Bo'lmasa eng boy davlat. Neft zaxiralari bo'yicha. Eng boy davlat. 4 dan 5 ta fanatik o'tiribdi. Uni yo'q qilamiz, buni yo'q qilamiz. SSRni kopiyasi. SSR ham xuddi shunaqa qilgan. Haligacha SSR aralashgan joy Kuba bo'lsin, Shimoliy Koreya bo'lsin, haligacha dabdala. Vyetnam oldin u nimadan chiqib ketdi o'zi. Vyetnam hozir eng rivojlangan hududlarga. O'sha paytda. Xuddi shunaqa narsa-da, faqat SSR ikkalasi nima farqi bor? SSR bilan o'xshatsak. SSR kommunistik g'oya bilan, bular Shia g'oyasi bilan-da. Ko'ryapsizmi? Yaqin endi savol qo'yaylik, nima uchun Eron musulmon davlat bo'la turib Armanistonni qo'lladi, Ozarbayjonni emas? Nima uchun Markaziy Osiyo bilan Kavkaz bog'laydigan marshrut biz foydamizga beradigan, bizga foyda beradigan marshrutga Eron qarshi? Savol. Yana qaraylik-da, Eron kim bilan ittifoqdosh? Rossiya bilan, Xitoy bilan. Xitoy yana Shimoliy Koreya. Mana o'shani o'zi aytib turibdi, Erondagi tizimni, ahvolini, Erondagi tizimni mazmunini aytib turibdi. Mana shundan bilish mumkin-da, qanaqa davlatligini.